odamga qo'l ko'tarishga botindi. Sharqiy ko'chalarning hukmdori Apu. Qo'l ostida sanoqsiz qotillar bor. Uni mahalliy aholi qora chuqur deb ataydi. Syu xonim, Bunisi esa g'arbiy ko'chadagi oltin chorraha choraxaning bekasi bekasi. Syu xonim. Uning behisob boyligi bor. Butun g'arbiy ko'chaning moliyaviy manbalarini nazorat qiladi. Barcha Xiao ko'chalardagi Chang, ko'ngilochar ko'ngilochar maskanlarning maskanlar nazorat qiroli. qiluvchisi Xiao Jan. Unga qarshi chiqqanlar ishsiz g'oyib bo'ladi. Juda qo'rqinchli odam. Bu uchlik ichida eng xavflisi shu. Bu uchalasi nahotki uning xizmatkorlari bo'lsa. Apu, Shuy xonim, Shautan, javobi ozodlikka chiqqaningiz bilan qulaymiz. Biz biroz kech qoldik. 3 soat oldin. Jao xola, Ular qayerda? ular mana shu yerda. Jao opa, ozodlikka chiqdingizmi? Nima? Men tezda yetib boraman. Opamni kim xafa qilishga botindi? O'lgisi kelgan ko'rinadi. Nima? Javobimni xafa qilishga kim jur'at qildi? Apu aka, xavotir olmang. Shotanga aytaman. Javobani qayerdaligini topamiz. Apu og'a, shu opa, allaqachon javobaning qayerdaligini topdim. Bugun ularning hech biri u yerdan tirik chiqmaydi. Janshi shahrining uchta yirik nahangi shu ko'kat sotuvchi ayolning xizmatkori bo'lib chiqishini kutmagandim. Qiziq, agar Jao Shueni yanchib tashlasam, keyin butun Janshiga hukmronlik qilamanmi? Jao xola, ayni harorat chiqyapti. Uni tezroq shifoxonaga olib borish kerak. Tezroq bo'l. Uni shifoxonaga olib bor. Hoy! Qimorbozlar va jinoyat olami azaldan bir-birining ishiga aralashmay kelgan. Makonimdan kimnidir olib ketishdan oldin mendan ruxsat so'rash kerak emasmikin, ha? Tezroq ketinglar. Agar bir vaqtlar Jao opa bizni qutqarib yegulik bermaganida, bugun bu yerda bo'lmasdik. Kim Jao opa yoki Anga tegmoqchi bo'lsa, avval bizga duch keladi. Janob Arvoh qirol, o'ng ko'zing hali ham yaxshi ko'ryaptimi, ha? Jao, quloq sol. Ular seni bir muddat himoya qilishi mumkin, lekin bir umrga emas. Agar bugun men bilan kuch sinashmasang, oqibati nima bo'lishini yaxshilab o'ylab ko'r. Bizni qimor olami ham qudratda hech kimdan qolishmaydi. Bilib qo'y. Ey sen! Modomiki men bilan o'ynashni istamas ekansan, unda hamma shu yerda o'lib ketasan. U to'g'ri aytayapti. Apu va boshqalar doim ham yonimda bo'la olishmaydi. Uni bu iflos niyati tufayli Anyang hayoti baribir xavf ostida qoladi. Men sen bilan o'ynayman. Yaxshi. Sen bilan o'ynayman. Javobi. Bu G'ururimni chetga surib, qayta yon berdim. Lekin u faqat jonimizni xohlayapti. Bunday odamga qarshi faqat bitta chora bor. Uni butunlay mahv etish. Faqat shundagina men va Ang xavfdan butunlay xoli bo'lamiz. Sen bilan o'ynashga roziman. Yutsam bizni tinch qo'yasan, kazinoni yopasan. Yaxshi, ammo agar yutqazsang, men seni Nima desang shu. Mana bularni men uchun alishtirib bering. qiziq, Jao xonim qart o'ynashni xohlaydimi yoki shoshqol tashlashnimi? Menga farqi yo'q. Juda soz. Men bilan o'ynashga yurak betlaydiganlar. Unda 3 ta o'yindan 2 ta g'alabagacha o'ynaymiz. Bundan oldin kichik Jinni pokerda yutgan eding. Shuning uchun o'yinni qartada davom ettiramiz. 21 ochko o'ynaymiz. Jao xonim, Qartalarga e'tirozim yo'q.
O'yin boshqaruvchisi mezbon, o'yinchi esa mehmon. Qoidalarni o'zing yaxshi bilasan. O'yinimiz boshlandi. Yigirma bir ochko o'yini qoidalari. Har bir o'yinchiga dastlab 2 tadan qarta beriladi. Agar yig'inda 21 ga yetmasa, o'yinchi qo'shimcha qarta olishi mumkin. Agar qartalar yig'indisi 21 dan oshib ketsa, bu oshib ketgan deb hisoblanadi va o'yinchi mag'lub bo'ladi. Barcha o'yinchilar ichida qartalarning umumiy soni 21 ga eng yaqin bo'lgani g'olib deb topiladi. Bunday murakkab o'yinni javob eplay olarmikan, ha? Bilmadim. Lekin opaning tikishga puli yetarli. Qartalarni sanayaptimi? 2 dasta qarta ustiga-ustak dillerni ko'z ilg'amas darajada chiylash usuli. Hatto qimor qiroli kelganda ham hech narsa qila olmasdi. Ko'raylikchi, qo'lingdan nima kelarkan? Qani dastlabki 8 ta qartani olib tashla. Xonim, hech qachon ayollarni xafa qilmaganman. Sizga tanlash imkonini beraman. Marhamat. Marhamat, Dovdiking. Unda men ham kamtarlik qilib o'tirmayman. Boshlang'ich dov 100 ming. Sizdek qat'iyatli insonlar bilan o'ynashni yaxshi ko'raman-da. Diller, menga istalgan 2 ta qartani ber. Marhamat, 3-qarta. Iltimos, 3-qartani bering. Ikkita qirol. Omadsiz tomonda ko'rinadi. Qartalarni ajrataman. Marhamat. 13-qartani bering. Bir zumda 4 ta qirolni chiqarib oldi-ya. U qartalarni sanayapti. U qartalarni sanayapti. Qarta tarqatishni davom ettir. Marhamat. 23-qarta, keyin 29, 35 va 40-qartalarni ber. Diller qartalarni tarqatayotgan paytda 2 ta dastaga qartalar tartibini to'liq eslab qolibdi. Demak, u keyin bemalol 7 ta tuzni tanlab oladi. Bu ketma-ket 7 marta yutish degani. Diller raqibga past baho bergan ko'rinadi. O'ylashimcha bu gal Jao opa aniq yutadi. Nahotki uchindan ham hamma qartalarning ketma-ketligini ipidan ignasigacha eslab qolgan bo'lsa, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Arvoh qirol, men davom etaman. Marhamat. Dealer, tarqatishda davom et. Marhamat. Menga 45, 57, 58, 65, 66, 73 va 88-qartalarni ber. Rostdan ham tuz. Nahotki javobi men aytgandek birinchi o'yinni mukammal g'alaba bilan yakunlasa. Birinchi qartasi 21 ochko bo'lganini aytmaganda, qolganlari 19, 13, 13, 15, 16, 13 va 14 ochko. Bu juda kam. Agar mezbonda 20 ochko bo'lsa, qolgan 7 ta qo'lning hammasini yutib yuboradi. U holda javob mag'lub bo'ladi. Qanday qilib qartalarni adashtirishim mumkin? Qartalarni eslab qolishing nimani o'zgartirardi? Men bilan olishishga hali ancha xomsan. Janob Arvoh qirol, unda davom etaman. Marhamat. Marhamat. Adashib ketgan bo'lsam nima qilaman? Hechqisi yo'q. Mana bu ukalaring esa senga go'r kavlab turaverishsan. Sen Javob. Agar mezbonda Blackjack bo'lmasa, arzimagan 800 ming ularga berib yuboraveramiz. 21 ochkoda Blackjack kombinatsiyasi. Bu tuz va istalgan 10 ochkolik qarta degani. Agar mezbon Blackjack yig'sa, to'la 3 ga 2 ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni 100 ga 150 Qarta yutiladi. olasizmi? Bunchalik kam bo'lsa, albatta olish kerak. Boshqa kerak emas. Javob bu nimasi? Jao xonim, nahotki boshqa qarta olmasangiz? Agar qo'limdagi qarta 9 yoki 10 bo'lsa, unda hamma narsangizni boy berasiz.
Arvoh qirol, stol ustidagi ochiq kartalarni adashtirib yuborgan bo'lsam-da, lekin yopiq kartangizni yaxshi eslayman. U tappon tuz. Nahotki o'zingga haddan tashqari ishonib yubormadingmi? Qo'limda aniq 9lik toppon bor edi. Sen qartamni almashtirib qo'yding. Yo'q, qo'yg'ilay, aqldan oz deymi? Javobam sendan 8 metr narida turibdi-yu. Qartangni qanday almashtiradi? Agar javobamda shunday mahorat bo'lganida, darrov 8 ta 21 ochkolik qilib qo'ya qolmasmidi? Mayli, diler qarta ber. Nima qilib bo'lsa ham menga 21 ochko chiqarib ber. Aks holda to'g'ri go'rga ravona bo'lasan. To'qqizlik qani? To'qqizlik qani? To'qqizlik. Jinursan seni. O'zim olaman, o'zim. Arvoh qirol, 21 ochkoda qartani o'zi olish qoidaga zid. Keling bunday qilamiz. Men hech qachon erkaklarni xafa qilmayman. Saxovat ko'rsataman. Keling, durang deb hisoblaymiz. Yo'qol. Qachondan beri ayol kishining yon bosishiga muhtoj bo'lib qoldim? Bu raundni yutqazdim. Birinchi o'yinda seni mensimagan edim. Keyingi 2 o'yinda esa g'alaba haqida orzu ham qilma. Ikkinchi raundda shoshqol tashlaymiz. Bu gal o'zim diler bo'laman. Xiaoting, shifoxonaga borib Any-Anyni ko'rib kel. Ko'nglim g'ash. Biror muammo bo'lsa qo'ng'iroq qil. Biz ham tez orada boramiz. Xo'p. Jao xonim, qoidalar juda oddiy, 3 ta shoshqol. Katta yoki kichik songa tikasiz. Eng ko'pi 5 ta qo'l. 3 ta shoshqolning yig'indisi 11 dan oshsa katta. To'g'ri topgan odam yutadi. Bu qartadan ancha osonroq tuyulyapti. Mayli, o'yinni boshlaymiz. Modomiki 5 ta qo'lgacha ruxsat berilgan ekan, har biriga tikaman. Barchasida kichik songa. Boshladik. Hoy xonim, aqldan ozdingmi? Arvoh qirolning eng kuchli sohasi bu shoshqonlar. Sen esa darhol 5 million tikib Jao yubording. xonim, oldindan aytib qo'ymoqchiman. Agar o'yin davomida tikishga pulingiz qolmasa, bu ham mag'lubiyat hisoblanadi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Javob, qo'limda jami 37 million naqd pul bor. Agar kerak bo'lsa, hammasi sizniki. Dov tikildi. Arvoh qirol, boshlang. Yaxshi. Shoshqaloqlarning yuzasidagi nuqtalar soni turlicha. Shu sababli ularning urilish ovozi ham turlicha chiqadi. Agar ularning urilish ovozini farqlay olsangiz, yerga tushganida qancha son bo'lganini bilib olish mumkin. Nega ovoz chiqmadi? Nega ovoz chiqmadi? Bu axir hech kim yecholmagan yer aylanishi va osmon yulduzlari usuli-ku. Bu Tsao opani maxsus usuli. Buni u qayerdan biladi? Shoshqol o'yinining siri uning tushish ovozini eshita olishingda emas, eng muhimi shoshqollarni to'liq nazorat qila olish qobiliyatidir. 3, 5, 1. 4, 6, 2. Mana shu yer aylanishi va osmon yulduzlari usulining Idish mohiyatidir. yerga tegmaguncha. Natijani o'zgartirish uchun ko'plab usullarim bor. Jao xonim, o'yinchining 5 ta qo'li kichik songa tikilgan. Idishni ochaman.
Yomon. U natijani o'zgartirmoqchi. 66165. Har bir qo'lga yana 500 mingdan qo'shaman. Arvoh qirolining yer aylanishi va osmon yulduzlar texnikasini sezib qolgan bo'lsang, yana dovni oshirishga qanday jur'at qilding? Ha, judayam qiziq. Jao xonim, oldingi safar seni mensimaganim uchun yutqazgan edim. Bu gal tayyorgarlik ko'rmagan deb o'ylaysanmi? Tugmangiz nega mening qo'limga tushib qoldi? Hayronman, ha? Yomon. U natijani o'zgartirmoqchi. 661. Har bir qo'lga yana 500 mingdan qo'shaman. Uzr arvoh qirol, ko'kat sotadigan kiyimimni qarang. Sifati juda yomon ekan. Aybga buyurmaysiz. Jao xonim, yaxshilab qarang. Mezbon g'alaba qozondi. Mana! Nima? Arvoh qirol, shoshqonlar chil-chil bo'pti. Nima?